Amerika'da mı? Hurmatlı insanlar, hazır PNC Bank kartasını kandaya kılıp alış doğrusu da hem de kandaya kılıp kreditke pullar alış prostata 10 bin, 20 bin dolarla kandaya kılıp pul alış şimdilik bir saatte 30-40 dolar pul topuş hakkında kâmi de 39 dolar, 50 dolar hakkında yaklaşamız bir saatte kandaya topsa bulaş pullar. Men o'zimda to'g'risini aytsam, hozirgi paytda PNC bank kartam bor, mana o'sha kartam mana qo'limda turibdi, hurmatli insonlar. Qanday qilib hozir mablag'imni topyapman, birozgina gapiraman. Mana qarang, hozir men Blue Channel degan atram oldim. Shu atramni nimaga sepmasligim kerak? Men 200 dollarga olganman buni masalan. Qarang, qayda kiysam, birinchi chunki birinchi o'rinda ichkariga, bankni ichiga kirsak, ular birinchi o'rinda kulturaga va shuningdek boshqa narsalarga qaraydi-da. Birinchi inson tashqi ko'rinishiga amerikaliklar shunday qilib muomala qiladi. Baribir inson gigiyenik estetik jihatdan to'g'riroq bo'lishi kerak. Mana buni qarang, mana tomonda o'ta darajada chiroyli manzara. Mana buni qarang, daraxtlar, hozir sakura daraxtlari o'ta gullagan. Mana bu uyni qarang, spetsialni kurto uycha, mana ranchoni reshotkasiga o'xshatib bunday o'rab qo'yibdi. Mana kurto uy, mana shu uylarda turish nech bo'ldi bo'ylaysiz primerna? Mana shunaqa uylarda turish primerna bir kishiga 1000 dollardan tushyapti hozirgi paytda. U Mercedes mashinasi ketyapti, buni qarang, qiz bola edi ketyapti, qiz bola, ayol kishi. Shunaqa qizlar ham bizning kanallarni kuzatyapti, hurmatli qizlar. Mana shunaqa joylarda yashab, o'qish uchun nima qilish kerak? Bu haqida o'z fikr mulohazalaringizni qoldirasizlar. Qanday savollar sizga qiziq bo'lsa, aytib o'taman. Mana bu PNC bankni bor-ku, spetsialni avtomat korobkasi, avtomat korobkadan bu yerdan pul olasizlar. Pul kartalaringizni tiksalang, pul olasizlar bo'ladi. Hozirgi paytda bu bankda примерно qancha pul bor? Bu bankda pulida gross income o'ta darajada ko'p. Sizlarga nechta kredit kartasi bor deb aytaman. Bu kredit kartasi dunyo bo'yicha aylanib yuribdi har bir insonda. Uni kredit kartasi примерно 6-7 million dona ekan hozirgi paytda. Shuning uchun odamlar juda ham ko'p foydalanyapti ekan. Buning asosiy binosi Pittsburgda joylashgan, Pittsburgda. Ya'ni Pittsburg qayerda deyishlaring mumkin? Pittsburg bu Pensilvaniyada joylashgan. Mana bu bank kartalari, bankomatlar hammasi spetsial kameralar bilan qo'riqlanadi. Bitta kamerasi bor ekan, qarang, mana bu yoqda bitta bu opsiya, bu mana buni o'zida bor, 4 ta, 5 ta kamerasi bor. Mana bu yerda ko'rganingizdek, kartochkani tiksalaring, pul olasizlar. Mana bu yoqdan kodlarni terib turib, spetsial qanaqa qilsa bo'ladi. Mana bu yerga bitta asosiy narsani aytib o'tishim kerak. Mana bu yerga quti tashlaysizlar-ku, quti tashlagan, qutini ichiga musor tashlaysizlar-ku, musor deb boyak chekdi. Chek tashlaganda ehtiyot bo'lasizlar. Bu yerda bank kartalaringni o'shalarni olib turib, kerak bo'lsa o'g'irlaydigan odamlar ham borda, shuning uchun o'ta darajada ehtiyot bo'lasizlar. Endi bank karta uchun nima ma'lumotlar kerak, hurmatli insonlar? Shu haqida ham gapiramiz. Bank karta uchun sizga avvalambor karta ochishingiz uchun pasportingiz kerak. Pasportingizni olib olasiz. Hamda sizni social security numberingiz kerak. Va shuningdek sizni yashash joyingizni tasdiqlovchi ikkita hujjat kerak, ya'ni o'sha shartnomangiz kerak, uyni shartnomasi hamda va sizga berilgan, masalan, uni qayerdan olaman ikkinchi shartnomani, ikkinchi manzilni tasdiqlovchi deyishlay mumkin. Uni manzilini tasdiqlash uchun universitetingizdan, masalan, o'qigan bo'lsangiz, undan olasiz. Yoki bo'lmasa green kartangizni topshirgan paytda uyni shartnomasini qilgan paytda u berishi mumkin. Undan tashqari mashinangizda sotib olgan paytingiz mashinangizda bo'lishi mumkin, uylaringiz adresi. Shunaqa gaplar, hurmatli yurtdoshlar. Mana Amerikada qanaqa mashinalar ham bor deyishlaring mumkin. Mana Toyota bor ekan, mana bu yerda Mazda bor ekan, mana ko'rganingizdek sal nariroqda traktorlar bor ekan. F1 Ford mashinasi, mana Ford mashinasi orqasida qayiqchasi bor ekan, qayergadir ketyapti. Mana bu yoqda Scion degan mashina bor ekan. Turli xildagi, mana Mitsubishi bor ekan mana bu yoqda. Va mana bu yoqda Toyota'ni boshqacharoq modellari, mana Open ekan, hozir kirib so'raymiz bankdan. Qanaqa hujjatlar kerak? Qanaqa hujjatlar kerak mana? Spetsialni foydali bo'ladi odamlarga. Ichkarida navbat kutishlaring ham mumkin ichkarida, shuning uchun mana hozir kiramiz, ketdik. Tomonda bankda ham bo'lsa, investitsiya bo'lsa, mana bu yerda investitsiya kiritsalaring bo'ladi, hurmatli insonlar. Mana qaranglar. Ko'ryapsizlar? Oho, hashamatli ekan buni. Hashamatli ekan. Navbat bor ekan, shuning uchun navbat bo'lgani uchun men ozgina tashqarida turib turaman, hurmatli odamlar. Qanday qilib
bankdan kartalarni olayotgan paytingiz nimaga e'tibor berishingiz kerak? Siz social security'ngizni ishlatasiz, nomboringizni, o'sha nomborni ishlatayotgan payti sizga bor-ku ma'lumotlar keladi. Ya'ni kartangizni ishlatgan paytingiz, social security number'da va ID kartangizni ishlatgan paytingiz nima bo'ladi? Bu yerda ishlatgan paytingiz sizni ma'lumotlaringizni o'g'irlashi mumkin-da. O'sha o'g'irlamasligi uchun siz to'liq holda ehtiyot bo'lishlaring kerak. O'shani berayotganda hech kimga ko'rsatmasliklaring kerak social security number'da. Agar social security number'da ko'rsatib qo'ysalaring, o'ta darajadagi vahimali sharoit bo'ladi. Mana pensiya bank, hurmatli insonlar. Endi kredit kartani qanday qilib olsa bo'ladi deb o'ylayapsizlar. Kredit kartani olish uchun, hurmatli odamlar, avvalambor kredit karta olish uchun sizni social security number'ingiz kerak bo'ladi. Undan tashqari yashash joyingizdan o'sha aytganimdek spravka kerak. Spravka deganda manzilingizni tasdiqlash kerakda. U manzilga o'sha kartachangiz boradida, o'sha kartachangiz. Mana bunaqa kartacha keladi. Uyingizga o'sha kartani yuboraveradi. Mana o'sha kartacha. Mana shunaqa kartacha yuboraveradi, shunaqa kartacha. Pensiyani maxsus kartachasini yuboraveradi. Siz esa uni olib anaqa qilishlaring mumkin, berib yuborishlaring mumkin. Lyuboy paytda xohlagan paytingiz ishlata olasizlar. Endi mana svetoforda turibmiz. Svetoforda o'tishda ehtiyot bo'lasizlar. Mana bu yerda svetoforlar o'chirish uchun mana strelka qo'yib qo'yibdi. Push button deyapti. Mana bu yoqqa qilsalaring, bosalaring spetsialni boshlanadi, vaqtlar deyapti. Vaqt boshlangan payti o'tasan deyapti. Mana bunaqa turgan payti yurma deyapti. Tushunyapsizmi? Don't cross deyapti mana buni. Ya'ni kesib o'tish mumkin emas deyapti. Agar bu yoqqa o'taman deb o'ylasalaring, bu yoqqa o'tsalaring mana buni bosasizlar, spetsialni. Tushunyapsizlarmi, hurmatli insonlar? Endi bank kartaga qaytamiz. Bankda qancha pulingiz bor? Masalan, kredit kart oldingiz Amerikada, kredit kart oldingiz, sizga o'sha 10 ming dollar kredit kart oldingiz. Birinchi paytda kelganingizda kredit karta bermasligi mumkin. Kimlardir orqali link tashlaydi, link bilan olsalaring ham bo'ladi o'zingizga ishongan shaxslar bilan. O'sha uchun yaxshi tomoni o'sha. Endi bu bankdan endi debit karta bor Amerikada va kredit karta bor. Shu narsalarni alohida bilib olishlaring kerak. Debit karta bu pullaringizni o'zi saqlab turadi, sizlarni любой payt o'zingizni ishlagan pulingiz. Kredit karta esa sizga kreditga foizlar asosida beriladi. Masalan, pensiya banki foiz asosida karta berish uchun sizdan ish joyingizdan turli xildagi hujjatlarni so'raydi. Shuning uchun pensiya bankdan kredit karta ko'plar olmaydi. Kredit kartani ko'pincha Discovery kartadan olishga harakat qiladi ko'plar. Endi insonlar shu harakat qilayotgan paytda, shuni olayotgan paytda alohida e'tibor berish kerak. Nima uchun shu muhim degan narsaga ehtiyot bo'lish kerak. Qaranglar, chunki bermanglar. Hech qachon social security nomborlaringni, ID kartalaringni, shuningdek driver litsenzlaringni bermanglar. Tushunyapsizlarmi? Ichkariga kirgan paytda keyin bu kartaga hujjat topshirdilaring, masalan, pensiyani kartasiga masalan hujjat topshirdingiz, hurmatli insonlar. Mana shu odam pensiyani boshlig'i bo'ladi, mana shu odam. Mana shu odam. Kartaga hujjat topshirganingizdan keyin spetsial nima bo'ladi? Kartaga hujjat topshirsangiz, sizni uyingizga u karta keladi, pasport beradi. Onlayn birlashinasini ham yaratib oling deydi. U yerda pasport bilan login keladi, o'sha loginlarni kiritishlaring kerak. Agar ularni noto'g'ri kiritib qo'ysalaring, masalan, chatoq bo'ladi. Mana bu bank hozir Amerikani butun bir hududi bo'yicha tarqalgan. Hattoki men Kaliforniyada ham borganimda ishlatdim, yoki bo'lmasa Nevada shtatlarida ham, aeroportda ham ko'rdim, bankomatlarida ko'p ko'rdim. Lupa shtatga borganimda ko'rdim, Arizona shtatlarida. Shuningdek, New Yorkda. Hurmatli insonlar, shuning uchun harakat qilaverish kerak. Amerikaga kelish haqidagi fikr va mulohazalaringizni kommentariyada kutib qolaman. Bu yerda asosan nima qiziq Amerikada? Amerikada eng qiziqarli narsa bu, masalan, sizni necha pul topishingiz qiziq asosan va любой odamga qiziqda bu. Nima ish qilishingiz muhim, keyin green kartangiz bormi yo'qmi o'sha muhim. Birinchi o'rinda green kartangizni so'raydida. Vizangizni so'raydi, vizani aytmay ketibman, vizangizni ham so'raydi bank karta ochayotganingizda. Endi viza so'ramaydigan joylari ham bor, o'shanaqa viza so'ramaydigan
banklar ham bor. U banklar endi mana Bank of America, shuningdek onlayn banklar bor, hozir paytda ochilgan, sizga yuboradi, linklarni yuboradidan keyin sizni pul oching, unday qiling, bunday qiling degan narsalar beradi. Masalan, kredit karta bu yerda foydalanish uchun oson, eng yaxshi tomoni, masalan 10 ming dollar kredit karta oldingiz, bir yildan keyin 12% bilan qaytarishga hisoblay boshlaydi, bir yil o'tgandan keyin o'zi avtomatik. Agar o'sha pulni yana qaytarib qo'yib qo'ysalaring, hisoblamaydi lekin. O'sha joyi bor, o'sha tomoni. Tushunyapsizlarmi? Hurmatli yurtdoshlar, fikr va mulohazalarni kommentariyda qoldirib qo'yinglar. Agar qanaqadir savollar bo'lsa, keyingi ko'rsatuvlarda davom ettiramiz.